Qozog'iston g'arbida joylashgan Tengiz yirik neft va gaz konida xorijlik va mahalliy ishchilar o'rtasida kelib chiqqan mushtlashuvda kamida 30 odam jarohat oldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, ular shifoxonaga yotqizilgan, ammo ularning hayoti xavf ostida emas. Mushtlashuvda hech kim halok bo'lmagan. Viloyat rasmiylarining ma'lum qilishicha, 29 iyun kuni tushdan keyin norozilik namoyishiga chiqqan ishchilar bilan viloyat hokimi o'rinbosari Serik Shapkinov uchrashib, ular bilan maishiy mojaro avj olishiga yo'l qo'yib bo'lmasligi haqida suhbatlashgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ulashilgan videolarda Tengiz neft konida 29 iyun kuni yuzlab ishchi to'planganini ko'rish mumkin. Hodisa joyida yozib olingani iddao qilingan videolarning birida CCP yozuvi bor formadagi ishchilar oddiy kiyimdagi ishchilarni do'pposlayotganini ko'rish mumkin. Xabarlarga ko'ra, norozilik namoyishiga aynan CCF shirkati xodimlari chiqqan. Ishchilarning biri Ozodlik bilan suhbatda mushtlashishga xorijlik ishchilar orasida ulashilgan va mahalliy ishchilar nafsiga tekkan surat sabab bo'lganini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, suratni CCF ishchilaridan biri Liviya fuqarosi WhatsApp messenjerida ulashgan. Ismini oshkor qilmaslik sharti bilan suhbatlashgan ishchi 15 mingga yaqin ishchi namoyishga chiqqanini, norozilik namoyishlari zaminida nochor ish sharoitlari yotganini aytdi. Xususan konda turli ishchilar oladigan maosh o'rtasidagi tafovut bir necha oydan beri noroziliklarga sabab bo'lib keladi. Ushbu holat yuzasidan Tengiz Chevroil konsorsiumi e'lon qilgan bayonnomada ishchilar o'rtasida mushtlashuv sodir bo'lgani, natijada bir necha ishchi jarohat olgani aytiladi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, hodisani o'rganib chiqish uchun viloyat hokimi o'rinbosari yetakchiligida maxsus komissiya tuziladi. Komissiyada CCF shirkati vakillari hamda Tengiz konini o'zlashtirish bilan shug'ullanib kelayotgan Tengiz Chevroil guruhi vakillari ham qatnashadi. Bu arada atrof hokimiyati vaziyat barqarorlashganini ma'lum qildi. Tengiz konida ishchilar norozilik aksiyasi boshlagani haqidagi xabarlar 28 iyunda tarqala boshlagandi. Mahalliy politsiya mushtlashuv sodir bo'lganini tasdiqlar ekan, hodisa joyiga viloyat politsiyasi hamda prokuraturasi vakillari yetib borganini ma'lum qildi. Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi Tengiz konida sodir bo'lgan bezorilik bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilganini ma'lum qildi. Shuningdek, vazirlik hodisa ishtirokchilari orasida profilaktika ishlari o'tkazilgani, mojaro butunlay bartaraf qilinganini qo'shimcha qildi. Tengiz koni atrof shahridan 340 km masofada joylashgan.